Mana bizlar hozir bir aptekaga keldik. Ha, Punktdan yeberdi. Otasi bilan momoyga shu yerda bepul bepul dori darmon beradigan. Bir oylig'i mod aptekchi bir oyliga bir oyda bir marta bir oyga yetgiday dori darmonni beradigan. Rahmat bu insonlarga. Hamisha ishlaringizga omad. Gullarning oldi apteklaridan o'xshaydi, to'g'rimi? Mana oldingi qatordagi apteka o'xshaydi. Man oldi. Молодец, ana jo'rajonlar bilan. Uch Uchortning oxiri men ham boshim men o'xshaydi o'zi, to'g'rimi? Sizni kechalari bezovta etadimi boshim? Uyqusizlik bezovta etadimi? Hı? Usta? Qanday Bo'ladi. Ana bir ustamiz keldi. Kallam og'rib turmaydi deydi. Choy kosani ursang foydasi yo'q. O ertasi yana iste'mol etging keladi. Hozir только shu yerdan dori darmonni olasan. Yo'q, sanaqa. Bir o'qilda yaxshi bo'lib ketasan. Kelinglar, sizlarni kutib qolamiz. Hamisha dori darmonni shu yerdan olamiz. Laykni bosing, yurakchani qizartiring, samolyotchani o'chirib, shu yaxshi ko'rgan videomizni barcha do'stlarimizga jo'natib qo'yishini so'rab qolamiz. Sizlarni shu yerga kelishinizni kutib qolamiz. Hamisha bu yerga yaxshi kunga niyatlab keling, og'rib kelmang bu yerga.